Ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasiga Samarqandlik Sherali Yusupov bir guruh tovlamachilar sabab moddiy ziyon ko'rganini bildirib murojaat qildi. Xo'sh, tergov bo'limi tomonidan fuqaroning muammosi ijobiy yechim topdimi? Navbatdagi lavhamizda shu haqda so'z boradi. Bugun Toshkent shahrida joylashgan ichki ishlar bo'limlarida tergov bo'linmalari samarali faoliyat yuritmoqda. Fuqarolardan kelib tushayotgan ariza va murojaatlarni o'z vaqtida ko'rib chiqilishi tizimli yo'lga qo'yilgan. Fuqarolarga yaratilgan bunday qulayliklar ularning mushkullarini oson qilmoqda. Masalan, Sherali Yusupov bir guruh shaxslar tovlamachilik bilan undan pul olishganini ma'lum qilib, Sergeli tumani ichki ishlar organlari faoliyatini muvofiqlashtirish boshqarmasi 6-sonli ichki ishlar bo'limi tergov bo'linmasiga ariza bergan. Ma'lum bo'lishicha, Yusupov avtomobilini ta'mirlatish uchun usta bilan 95 ming so'mga kelishgan. Biroq ish bitgandan so'ng bir necha shaxs undan 700 ming so'm talab qilishadi. Agar so'ralgan pulni bermasa, mashinani urib sindirib tashla deyapti-da. Men bildimki, agar shu yerda men pul bermasam, vaziyatdan chiqib ketmasam, balki mashina olib chiqib keta olmasligim mumkin. Qarasam, yonimda aytiladigan 700 ming pul yo'q. Jami 420 ming pul bor. Majbur bo'ldim o'sha pullarni berib o'sha yerdan chiqib ketishga. Keyin bozordan chiqqandan keyin 102 ga xabar berdim. Tergov jarayoni davomida menga yetkazilgan o'sha moddiy zarar to'liq qoplab berildi. Bu men ushbu holat bo'yicha o'sha Sergeli tumani ichki ishlar bo'limini tergov bo'limi xodimlariga o'zim minnatdorchiligimni bildiraman. Sherali Yusupovdan 700 ming so'm pul talab qilib, O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-moddasida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etgan shaxslar bugun qilgan ishlardan pushaymon. Pushaymon bo'lmaman. Boshida bunaqa bo'lib ketadi deb o'ylamadim. Tergovgacha borib, unaqa kuchlashib ketib, endi hozir sheriklarga qo'shilib qoldim. Men ham boshida o'sha sheriklarga qarshilik ko'rsatmaganim mani xatoim bo'ldi, aybim bo'ldi. Bu darajaga tergovchi borishni bilmovdim. Mana hozir sheriklarim qamoqda o'tirishdi. Noto'g'ri ish qilganimni tan oldim, bildim, tushunib yetdim. Mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 165-moddasi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan.